Assalomu alaykum, Said Buyuz kanalining hurmatli obunachilari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'iga yetib keldik, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, yil arzonchisi G'aybulla akamizdan yangi partiya yetib kelibdi. Aka, qo'ylar soni nechta? 90 ga yaqin qo'y bor. 90 ga yaqin qo'chqorlar bor, ha? Hammasi qo'chqor, ha? Xo'p, hurmatli obunachilar, 90 ga yaqin hammasi qo'chqorlarimiz yetib kelgan. Ulgurib qoling deymiz. Xo'p, ekranda raqamlarga tez aloqaga chiqib, Katta Quramaga kelsalaring yoki onlayn ham savdo qilsalaring bo'laveradi. Bugungi sanlarimiz 18-yanvar hafta kuniga dushanba 2026-yil, hurmatli obunachilar. Mana qo'chqorlar. Bu birinchi partiyasi. 3 partiya qo'chqor ko'rsatamiz xudo xolsa. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun birdan like tugmasini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bo'lmasam so'z navbatini G'aybulla akamiz o'zlariga beramiz. Assalomu alaykum. Aka, hormay. Yaxshi yetib oldingizmi? Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Sizlar charchamay. Xudo xolasa haftani boshi, yangi kunlar, hammamiz Xudo xolasa qo'chqorlarda bizda Saidbek kanalingizda yangimiz-ku. Tushuntirib o'taylik, ha. Zo'r bo'ladi. Bizga asosan shablonimiz shu, to'qli qo'chqor yemini yeb turgan. Misol bizni obunachilarimiz olsa, foydaga yuradigan qo'ylar keladi. Doim bizda yemini yeb turgan, tashqarasi borda qo'ylarni. Ariq qo'y, haligi qo'y kelmaydi. Xudo xolasa To'lacha sog'lom, zo'r keladi, aka, har doim xudo xolasa. Ha, sifatga hamma tomonlama urg'u beramiz, xudo xolasa. Endi aylanuvim narxi taqaladi, yengil qilib beramiz. Narxini bozordan arzon qilib chiqaraverasiz, xudo xolasa. Said Buyuzdan sizlar mana hash qo'ramizda, bunday bir katta olib qo'yamiz. Biz 24 soat shaydamiz. Tirikchilik shunmi? Ishlaymiz. Riboy qo'y bo'ladi. Manzil Katta Qurama qishlog'i Domdan shunday o'tganlaringni o'ng qo'lda. Katta Quramada sheyda qo'ramiz bor, to'chka, yo'lni bo'yida. Saroy sentriga kelishsa 2 kilometr tepada qo'ramiz. Zo'r. Saroyga kelishsa ishlari bitadi. Xudo xolasa. Xudo xolasa bizda bo'lmasa boshqada bitirib beramiz. Bitirib beriladi. Xudo xolasa kelib, olib olsin, qo'ylarni bir qator ko'rsating. Birinchi soni 35 ta. Birinchi soni 35 ta. Yemini yeb turgan. Mana hurmatli obunachilar. Bo'y basi 80 dan 85. Bo'yi 80 plus 85 minus 85 ham chiqadiganlar bor ekan, hurmatli obunachilar. Mana zumbalar. Yomon. Sarig'i deysizlarmi, qorasi deysizlarmi, turli xildan bor ekan akalar. Hammaning uyiga shunaqangi qo'chqorlar nasib qiluvchi, hurmatli obunachilar. Bular tishi nechta aka? Hop, 12 oylik. Tish yorishga harakat. Hali qo'zi shu g'o'dasiga. Zo'r. Hurmatli obunachilar, hali yosh ekan. Lekin g'o'da boshlari, to'lachaliklar o'zlarini ko'rib turibsizlar. Bo'ylari 85 gacha deyapti ekamiz. Mana. Ular o'rtada qo'ylar, qo'ylar qo'chqor bor, echak kelgan. Bu xolasa ama bu bor yo'q. Kasalliklar, buni hali bilmoqda. Ular bu katta bilan o'g'il, ular tushib qo'y. Saidbek 85 mashina. Uzunligi ham uzun, badani ham bu. Qo'ylar arziydi bir so'zimda, qo'liga. Haqiqatda chiroyli qo'llar ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, tez yugurib qolaverish kerak o'zi. Soni 90 ta ekan. 90 bosh qo'yamiz. Aka, bu yer ichish hamma yog'iga garantiya berasiz-a? Bir hafta sinov bor. Bir hafta garantiya berasiz. Aytolmayman. Yemasa, ichmasa, yo'talsa, kasalliklar bo'lsa menga tan qo'y. Sizga tan. Shunday ham kelishadi, almashtirib beraverasiz. Qo'ydi, kuydirib, bir aloq qo'ymaymiz. Nimaga bu qo'ydi? Maqsad olib kelib, misol hozir narx aytamiz, biroq qimmat deyishlik. Boshqalarga keladi. Misol Daryo'g'izdan chiqqan, o'yinchi yem yeb turgan, shu davom etkizsa bo'ldi. Davom etkizsa bo'ldi. Tayyor, ha? Tayyor narsa. Zo'r. Xo'p, ne aka, boshqa viloyatlarga misol onlayn jo'natasiz-ku. O'shanda ko'p aldov bo'lib qolyapti ekanda. O'sha narsaga siz garantiya berasizmi? Misol mana qo'y yoqdi deysiz, o'sha qo'yni belgilab o'zlari aytganda chiroyli qilib jo'natib berasiz, o'sha qo'y yetib boradi, ha? Unisiga garantiya, xudo xolasa. Bu haligida tirikchilik, bu jannatdan chiqqan narsa. Buni harom qo'shib, yolg'on gapirib bo'lmaydi. To'g'ri. Bolachaga boqing. Egri turib to'g'ri so'zlar deydi. Ziyoni ham, foydasi ham o'zimizga-da. O'zlaring. Ziyoni asosida ziyon qilamiz, foydasi foyda. Mensiz hech qachon ziyon sotmaymiz. Foydasi iloji boricha foyda. Naki Xudo xolasa qo'ylar bir so'z bilan arziydi, unaqa Alloh yo'q. Telefon qilishsa ishlarni bitiramiz, bittani, ikkitani optimga narx qo'yamiz. Dallol olishga ham narx qo'yamiz. Bittikdagi ham, bittikdagi ham kelishadi, ishlarni bitiramiz. Zo'r, bo'lmasaga hozir ham misol qo'y sarflaymiz. Vaqt cho'zmalikda bu partiyani narxlarini chiqaraylik aka.
Hammani qiziqtirib turgan narx hozir. Doğru. Qandayda? Buni hozir ham aytdim-ku. Kimdirga narximda o'ylab turib, "O, faloncha so'mmi" deyishardi-da, misol. Deyishi mumkin endi. To'g'ri, to'g'ri. Tushunmagan odamlar bor-da, yangi vakolatlar bor. To'g'ri. Xohlasa Oyba 85 da YouTube ko'rishib, har tomondan Boshqa kanallardan kuzatib, bemalol, ha? Ular qarorga kelsa, aylanib ko'rib, oxiri kelsa, narx-navosi yengil qilib beramiz. Xudo xohlasa. Saytbek buni oldi qochisi yo'q. Bir joyga olishdan 35 ta. 35 ta. 5200 mingdan qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, bitta joyga yaxshi niyatda hammasini bitta qo'raga qamayman degan akalamizga 5 million 200 dan xayrini qilib berishadi, hurmatli obunachilar. Saytbek o'zidan ishlaysizlar, xudo xohlasa xayrini qilib berishadi. Xo'p, aka endi ichidan tanlab olsa-chi, bitta, ikkita yoki 3 ta, 4 ta, 5 tagacha. 5,5 gacha qo'y bor uning ichida. 5,5 milliongacha qo'y bor. 5 millionga ham qo'y bor. 5 millionga ham qo'y bor. Ichidan o'zingiz tanlab bersangiz, eng arzoni nech pul aka? Ichidan misol 3 ta tanlab jo'natavering, shu qo'ylarni ichidan desa. 300 ming minusiga ham qilib beramiz. 300 ming plus 300 ming minus, ha? Ichidan o'zingiz tanlab chiqaraveradigan bo'lsangiz 4 million 900 dan mashq partiyadan chiqaraverasiz. Chiqarib beramiz. Zo'r. Mana hurmatli obunachilar. 5 million 200 mingdan xayri bor. Hammasini olaman deganga 5 million 200 ming so'mdan kami bor ekan. Ichidan o'zlari aka hamma qo'ylarni ko'rdik, yaxshi ekan. Ichidan o'zingiz sog'lom zo'rini tanlab menga jo'natavering desalaring 4 million 900 ming so'mdan dichapcha xayrini qilib berishar ekan, hurmatli obunachilar. Ichidan zo'rini tanlab olaman desalaring, hop 5,5 milliondan tanlab olaverkansizlar aka. Mana. Optimga 5 million 200 mingga xayri Optimga bor. 5 million 200 5 mingdan. million 100 mingdan bersin ketdi. Saytbek o'zidan istediysa 5 million 100 dan 100 ming so'm o'tib beryapti. Xayri bersa, yana xayrini qilib beramiz. Xayrini qilib berishar ekan, hurmatli obunachilar. Bitta joyga olsalaring faqat. Zo'r. Xo'p, hurmatli obunachilar, bular narxlar bilan muqoddam tanishib o'tlang. Bo'lmasa, keyingi partiyalarni ham ko'rsatamiz. Ekrandan uzoqlashmay turasizlar. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamiz chiqdi mana. Mana bo'ylar. Aka, bularni ham tanasi zo'r ekan, ama? Aha. Saytbek xohlasa olishsa qayda qilishadi. Ya'ni qochmaydi, ma'lumotlar. Yem ko'rgan qo'chqorlar hammasi. Yeb ko'rgan, hammasini badan yaxshi ko'radi. Mana hurmatli obunachilar. Xo'p, aka, bular bo'ylari necha? Bo'ylari 80 ga olishsin. Bular 80 gacha, ha, bo'ylar? 80 gacha. Aha. 78, 80 ga olish. 80 pedisi ham bor misol. Sredni 80 ham bor. Mana hurmatli obunachilar. Son 6 ta bor. Bular 36 ta. Mana hurmatli obunachilar. Soni 36 ta. Bo'ylari 80 atrofida ekan. Buni ham narxini jicha yengillatib chiqarib berasiz, xudo xolasa aka. Yeb ichish, sog'lik salomatlik hamma yo'g'i bular sinovingizdan o'tgan. Ha, yeb ichishdan muammo. Nima beryapsiz aka bularga? Shu bizda shu bering o'palak, somon. Yenoqlar tarak bilan somonni xudo xolasa yedi, ha? Chiqadi, ha. Mana endi ham yeb qo'ygandan so'ng muammosi yo'q, mana hurmatli obunachilar. Zo'r. Xo'p, aka endi bularning ichidan tanlab olsa nech pul, tanlab bersangiz nech pul, o'pcha olsa nech pul narxlari? 4 million 800 ming. 3 tane vaqt ketkazmaydi-da. Ha, shunaqa. Shunaqa ko'rmaydi. Qo'ylik. Ahlayotgan odam ko'rib ana qilaveradi. Shunaqa. Bitta olishsa ham 4 million 800 ming vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Vodiy bo'ylab dastlabkasi 5 pullarni. Olishsa 4 million 700 ming, qo'ydi ratsiyasi ham yo'q unaqa. Vodiy bo'ylab dastlabkasi deganim 100 ming dastlabga qo'shib berishadi-da. Bitta olishsa endi bittaga baribir ozmuncha bo'lmaydi. 4 million 700 mingdan optomga xayri bor. Optimga xayri bor. Optom olaman deysa, haydab olishsa ham 20 tadan azni o'tib beramiz. 4 million 700 dan o'tib berasiz. To'g'ri qo'chqor, 10 bo'ladigan narsalar, yemini yeb turgan. Xo'p, bitta masaga ko'proq olsa dastlabkasi qayergacha besiladimi? Bitta ikkita vodiy bo'ylab, bitta ikkita 3 ta. Ana to'rtta 5 ta Toshkent, Samarqand, olsa olishsa 12 bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab kelisham. Samarqandgacha bepul meni bo'ynimda o'xshagan. Hurmatli obunachilar, Samarqandgacha besilat unyoqqa kelishilgan holatda akamiz jo'natib beradilar. Kelishilgan holatda ham javob razницasi ko'p bo'lmaydi aka. Hozir erkak qo'yib berishadi. Shunaqa. Yordam berib olma dastlabkasi. Dastlabkasidan muammo bo'lmaydi, xudo xolasa hurmatli obunachilar. Ekanda raqamlarga aloqa etsalaring, ish bitadi. Ichidan o'zingiz tanlab jo'natib nech pul qilib berasiz aka? 4 million 600 mingdan chiqarib beraman. Ketmas bitta ikkita. 4 million 600 dan emas aka, Saytbek o'zidan istediysa tekis 4,5 dan o'tkazib berasiz. Bitta ikkita chiqarib beraman. Bitta ikkita chiqadi ichidan, ha? 500 mingdan bitta
bitta chiqarib Ha, beraman. hurmatli obunachilar, 4,5 milliondan shu partiyadan bitta chiqarib beraman deyapti ekanmiz. Bu ikkinchi partiyamiz. Ha. Qo'chqorlar. Ko'taro'g'lim, qo'chqorlarni olasiz. Partiyamizni. Ovqat tomon. Badanini yaxshilab tomonlama. Yemini yeb turgan ha bular ham. Realni narsalar, ha. Yemini yeb turgan qo'ylar. Hammasini badani yaxshi qo'ylar. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, ekranda raqamga aloqa qilsangiz, xudo xohlasa, sharmanda qilmaydigan qo'chqorlar ekan bular ham. Ha. Jonim sog' bo'lsin. Nariga bundan oldingi partiya bor aka. Aha. Ikkita partiyani bitta joyga so'rasa nechta qilib berasiz? Kelishamiz. Takida qilib, kalkulyator ko'rib, ko'plab olishsa, sizlarga qo'yib beramiz. Sizga donasidan muhimda. Donasidan muhim, ha? Zo'r. Hurmatli obunachilar. Ha. Hammasi jaydar qo'chqorlar ekan. Bo'lmasam hurmatli obunachilar, keyingi partiyalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Videodan uzoqlashmay turamiz. Soni 36 ta. Narxi 4,5 milliondan boshlanadi bular. Xo'p, hurmatli obunachilar, 3-partiyamiz. Xudo xolasa 3-partiyamiz bonus partiya bo'ladi. Mana. Ularda ham holatlari zo'r ekan, orqa tomonlari. Sifati yaxshi, yemini yeb turgan deyapti ularni. Bular ham qo'zi aka hali. Ha, bular ham qo'zlar. Hammasi qo'zi qo'chqorlar, hurmatli obunachilar. Bular bo'yin necha? Bo'ylari 75 piliska. Bular bo'yi 75 piliska bo'lar ekan. O'zi narigi partiyalar bilan 5 sm farq bor ekan, ha? Janob katta to'g'ri ekan. Jonim aytadi, buni ham aytadi bo'ladi. Yengil qilib qo'yib berasiz, xudo xolasa aka buni. To'g'la narsa, barmoq o'zi ham 4 million sotilyapti. Aha. Bu yemi yeb turgan 910 o'nlar narsalar. 4 million 500 mingdan berganga Samarqandga yetkazib beraman, hayronat qilib. Samarqandgacha besplatni yetkazib berishadi, hurmatli obunachilar. O'zim maydasini chiqarib bersam 44 dan. 100 ming so'm ag'i bor ekan xolos, ha? Zo'r. Hurmatli obunachilar. Bajani yaxshi. Ekranda raqamlarga aloqaga chiqib, istirish kerak emas. Haqiqatdan bozordan arzon chiqarib beryaptilar ekanmiz. Bundancha xeyrini ham qilib bersa, orqa tomonlar. Zo'r. Akam bo'lmasa obunachilarga nima deymiz? Maktab bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa shu kunda video qilamiz. Obunachilar qo'llab-quvvatlab Doim bo'ladi aka qo'chqorlar, ha? Shu kunda video qilib, arzon qo'ylarni chiqarib beraveramiz. Birinchi xudo xolasa bizda bo'ladi, hurmatli obunachilar. Mana yangi partiya yugurib qo'yinglar. Hammasi yugurib yemini yeb turgan qo'chqorlar. Bunaqa narx haqiqatdan bozorda ham bo'lmaydi. Hurmatli obunachilar, bir donadan like tugmasini bosib obuna bo'linglar, obuna bo'lib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. O'yinga sotganga Alloh barakasini bersin deb qolamiz.